hakamlar guruhiga har ikkala jamoaga omad tilaymiz va aytib o'tganimdek chiroyli futbol ko'ramiz degan umiddamiz. Uchrashuvdan avval tomonlar bir-birlariga omad tilab olishayapti. OKMKda Sardor Anzur Ismoilov tajribali markaziy himoyachi, Javohir Qahramonov esa Sog'diyona klubi sardori hisoblanadi. O'yindan oldin rasmiy qur'a tashlash marosimi, to'p va maydon tanlanadi. Tanlab olindi. Yordam berishini ham aytib o'tishimiz lozim. Bizga OKMK Giyosov Martin Buake markaziy hujumchi. Kolakovich 17 terma jamoasi a'zosi Alloh bergan yosh iste'dodlardan biri to'pni uzatdi, bosh bilan zarba xavfli chiqayapti. Raqibdan qochdi, jarima maydoniga kirdi, pas, yaxshi imkoniyat. Zarba! Qosimov ijrosida biroz noaniq ketmoqda. Xavfliroq bo'ldi. Takroriy namoyish etilmoqda. Zo'r qochib ketdi. G'iyosov keyin pas berdi. Boyke ham jarima maydonida Rubin Sanchez. Sanchez aylanib oldi, darvozaga qarab oldi va zarba berilmoqda. Ispaniyalik Kaysera. Mirjamol. Deyarli barcha maydoncha ichiga tizilib olgan, ruxsat berildi. Rahmonov. To'p qolyapti mezbonlarda, haq nazariy va kimdir ofsaydda ekan, demak OKMKdan. O'yin to'xtatildi. Haq nazariy to'pni saqlab qoladi. Siyavush. Markazga pas, Martin aylanib oldi. Buake qoldirdi jamoadoshiga. Keyin zarba noaniq chiqmoqda. Rubin Sanchez. Haq nazariy zo'r o'ynadi. Zo'r pas berdi. Keyin Buake oxirgacha kurashdi. Zarba edi. 4 metrdan yo'llangan zarba Rubin Sanchez ijrosida noaniq. Mana qoldirayapti. Martin Karimov o'nga. Doriyev yaqinlashmoqda o'zi. Raqibni aldaydimi? Yo'q, pas berdi. Javohir Qahramonov zarbani amalga oshirdi va hisobni ochmoqda. 0-1. Qahramonov kelishdi. Biroz xatoga ham yo'l qo'ymoqda. Hujumni takroran ko'ramiz. Komilov o'tkazib yubordi. Islom To'xtaxo'jayev umuman nima qilyapti? Kutib turibdi. Islom To'xtaxo'jayev tajriba yordam bermadi OKMK markaziy himoyachilariga va Qahramonov hozircha uchrashuv qahramoni bo'lib turibdi. 0-1. Mana endi OKMK faollashishi kerak. Mana endi OKMK hujumkorlikni oshirishi lozim. Bugun Olmaliq klubida darvozabon o'zgardi, aytib o'tdik. Valijon Rahimov zaxirada, Botirali Ergashev asosiy tarkibga qaytdi, lekin darvozabon almashishi gol o'tkazib yuborishga ta'sir qilmadi. Yana gol o'tkazib yuboryapti Olmaliq klubi. Yana birinchi bo'lib. Yaxshi o'ynab turgan vaziyatda biroz passivlik va mana bunday xato. Avtogol, hisob tenglashayapti. 1-1. Kutilmaganda himoyachi bosh bilan to'pni qaytaraman deb o'z darvozasiga joylab qo'ymoqda Marko Kolakovich. Avtogol muallifi sifatida qaydnomadan joy oladi. Darvozabonni zo'r chalg'itdi. To'pni mana shunday qaytarayapti. 1-1.
Rakibning yordami bilan Olmaliq klubi tezda javob qaytardi. Juda ham tez. Sog'diyona vakillari 2 ta. Sog'diyona futbolchisi raqib darvozasiga to'p kiritdi. OKMK hujumda. Foul. Tezda boshlab yuboryapti OKMK. Bu aka zarba barabar Martin o'zini aytmoqda. 2-1. Jizzax klubi himoya tarzida o'tkazib yuborishayapti. Juda tushunarsiz gol. Sog'diyonadan bu aka o'z so'zini aytdi, golini urdi. Seush haq nazaridan assist. Sakkizinchi daqiqada sariq ko'rsatilyapti. Topni Botirali erkin edi. Muhammad Safo Doriyev jarima maydoniga yaxshi imkoniyat zarba. Va hakam qanday qarorga kelmoqda? Penalti qo'ymoqdami? Qahramonov ochildi. Yana bir ko'rish kerak. Hakamning qo'lida sariq kartochka. Sardor Rahmonovga ogohlantirish. Sardor hozir maydonni tark etadi, qadrli do'stlar. Ikkinchi sariq unda. Va OKMK hozir o'ta qiyin holatga tushib qolmoqda. Juda murakkab vaziyatga tushib qolyapti. Ham penalti, ham qo'shimchasiga Rahmonovga ikkinchi sariq. Qahramonov Botirali Ergashevga qarshi. Qahramonov zarba. 2-2 dubl. 72 daqiqada hisob tenglashayapti. O'zi ishlagan penaltini golga aylantirdi va mehmonlarni qiyin vaziyatdan olib chiqmoqda. Bu yog'iga OKMK bir kishi kam bo'lib o'ynadi. Buni ham qayd etish kerak. Qanot futbolchisi maydonni tark etdi. G'iyosov, Xurshid, yaxshi pas, Qosimov. Zarba yolladı. Milan Mitrovic jamoasini qutqaryapti. Qutqarchasini to'g'ri bajardi. Mir Jamol darhol tepdi yaqin burchakka. Ammo Milan Mitrovic men borman deyapti. Men qutqaraman deyapti. 80-chi daqiqa. Bir kishi kam bo'lib qolgan OKMK. Xurshid G'iyosov raqibdan qochdi, ochiq hududga chiqdi. Bu aka gol kerak, pas. Haq nazariy zarba. Yana Milan Mitrovic. Yana 5 daqiqa atrofida vaqt qolyapti. Vay, yana bir xavfli vaziyat. Zarba, top darvoza to'rida. Islom To'xtaxo'jayev baribir o'z maqsadiga yetishmoqda. 3-2 OKMK. Ko'rdik, hamma narsa ko'rdik. Chetlatish ko'rdik, penalti ko'rdik va so'nggi daqiqalarda mana bunday golni ham ko'ryapmiz. Avtogolga ham o'xshamoqda. 28-chi raqam. Stanislav Andreyev mi avtogol muallifi? Kim tepdi? Kimdan to'p ichkariga kirdi? Sekinlashtirib ko'rish kerak o'sha holatni. Anzur Ismoilov. Nazarimda bu avtogol. Yakunda tegdimi Islomga to'p?